22. mucize. Anas ibn Malik va onamiz Hazrati Ummu Salama ikkovlari rivoyat qilurlar. Bir kuni Rasululloh Makka shahridan tashqariga sahroga chiqdilar. Yo'lda ketayotganlarida "Yo Rasululloh" deb uch qayta chaqirgan tovush eshitildi. Qarasalar, bo'ynidan bog'langan bir kiyik turibdi. Aning oldida bir arobiy boshini burkab uxlab yotibdi. Rasululloh kiyikka qarab, "Nima hojating bor?" deb so'radilar. Anda kiyik, "Yo Rasululloh, shul yotgan arobiy meni ov qilib oldi. Emizib turgan ikki bolam bor edi. Ular shul tog' ichida qoldi. Meni bo'shatib qo'ysangiz, ularni emizib darhol qaytib kelurman. Agar qaytib kelmas ersam, Alloh taolo zolimlar azobidek meni azob qilsin", dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning rahimlari kelib, kiyikni bo'shatib yuborib, qarab turdilar. Xayol o'tmay kiyik qaytib keldi. Rasululloh uni burungidek qilib bog'layotganlarda ovchi arobiy uyg'onib qoldi. Qarasa Rasululloh kiyik oldida turib turdilar. Bu arobiy iymon keltirgan kishilardan edi. Anda ul hayron bo'lib, "Yo Rasululloh, biror hojatingiz bormidir? Bu joyga kelib qolibsiz", dedi. Anda Rasululloh, "Ushbu kiyikni ozod qilib yuboraversang, mening hojatim shuldur", dedilar. Arobiy bu so'zni anglashi bilan darrov turib kiyikni bo'shatib yubordi. Aning qo'lidan bo'shangan bu kiyik ochiq til bilan "La ilaha illallohu Muhammadur Rasululloh" deb qayta-qayta takrorlaganicha chopib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bu mo'jizani rivoyat qiluvchi Zayd ibn Arqam shunday aytur: "Alloh oti birla qasam qilurman kim o'z ko'zim bilan ko'rdim. Shu qulog'im bilan eshitdim. Bu kiyik sahroda chopganicha shu kalimani to'xtamay aytdi."